bazı aytar savolni tushunyapman, lekin tekstga borganimda qiynalyapman, topolmayapman javobni deydi. Nimaga shunaqa bo'ladi? Ko'pincha insonlar questionni o'qigandan keyin general meaningni o'qitishga harakat qiladi. O'shaning uchun savolni o'qib bo'ldilaringmi, birinchi headingda o'qib olish kerak yoki birinchi paragrafda ham o'qib olsa yaxshi bo'ladi. O'shanda nima haqidaligini birinchi bilib olishadi. Balkida savolda headingni o'zlari yaratishdan o'rniga. Ha, tushunadi. Demak, agar tekstni tushuncham bo'lmasa, tekst haqida o'zimcha savollarni qidirishim bu tezroq javoblarni topishga emas, balki naborot sekinlashtirib yuborish mumkin. Sekinlashtiradi. Agar matnni tezroq tushunmasam nimaligini, keyin savollarga o'tadigan bo'lsam, javoblarni tezroq topaman. To'g'ri. Tushunadi.